Assalomu alaykum, aka ukalar, yaxshimisizlar? Mana 23 aprel, bodring bozor kiryapmiz. Lekin kechroq bo'ldi. Nechi ketdi? Assalomu alaykum, Sharjon aka, yaxshimisiz, aka? Qani? Nechi bo'ldi bodringlar? Bodring har xil. 20 сразу. Bo'ldi. 8, 8, 8,5, ertalab bo'pti. Ertalab nechi? 7 ham bo'ldi. 7 bo'ldi. Ha, 7,5, 7 ham bo'ldi. Ha, yaxshi. O Shokir tog'a. Chiqaymi, bo'ldimi, yopaymi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Shordon? Assalomu alaykum. Bormanglar. Nechi bo'ldi bodring? 9:30 berdik aka. 9:30 berdilar. Ertalabchi? Ertalab 7,5. 7,5 bo'ldi. 7,5, 7,6, 7,8, 8. Shunaqa Ha. beslardi. Ha. Dugalarchi? Tugalarni 7 so'm ham berishdi. 7 so'm. Ha. 6,5 so'm ham berishdi. Ha. Ertalab sustroq bo'ldi-yu. Hozir yaxshi. Ha. Ha, yaxshi. Nima qilasiz endi hozir? Otasi. Kelaveraylik. Yo'q, baribir. Assalomu alaykum. Qancha, akajon? 60 so'm, ha? Qancha kilo bu yoqda? Kilo? 60. Bodring tugadimi? Nechi puldan tugadi? Bodring 60 so'm. Mayda salqam. Ha, maydasi. Bu bilmadim. May. Ha, may. Bodring tugab. Bodring tugab. 7,5 bering deyapti mana. Moshinada qaytarib ketmang deyishyapti. Men.